Yo'q, men yana bir yangi yaxshi va bu yangi yaxshini o'rganamiz. Itak, bu yangi yaxshini bozor bo'lsa kerak. Так, bu yerda har xil joylar bor ekan, qo'ylar bor ekan, mana bu yerda nega? Ну, bu yerda hech kim yo'q ekan. Xo'sh, bu yerdan qanday ovoz kelyapti o'zi? Bizga blok kerak. Так, mana blokni olib va tepaga chiqib ko'rishimiz kerak. What the hell? Bu Yo'q, janob, bu житель siznikimi? Albatta o'ziga olasizmi? Yo'q, men житель olmayman. Bunaqa chiqib bu yerdan. Boshingga ketma bilan yuray. Так, bu biz so'kib tashladi va biz bu yerdan ketdik. Xo'sh, так, qo'ylar bor. Salom, житель cha. Так, mana bu yerda har xil tortlar bor ekan. Пошел. Вот to'qi, har xil kallar ham Wither ekan, Creeper ekan, Skelet, Dragon, cho'chqani ham bor ekan. Так, bu qanday joy bo'ldi? Ну, xo'sh, janob, siz nimani sotasiz? Men bu yerda siz ko'rgan va ko'rmagan qurollarni sotaman. Xo'sh, bu sandiqdami ular hammasi? Albatta, tanlab olish mumkin. Да, men дробачка ni tanladim, yo'qsam. Oldingmi? Xo'sh, endi pulni to'la. Ha, janob, men sizga to'layman. Mana buni. Qaytarib berish mumkin emas. Блядь, так я блядь, вообще, блядь. Пиздатый ритм, блядь, я иду. Да ты заебал, твою, блядь, ты хули распиздец, ты блядь, проиграй, блядь, ты чё распиздец, слава, ебали, блядь. Xo'sh, bir ikkita mag'lubiyatdan so'ng mana biz arenadamiz. Bu yerda Hasan Husan galimlar va Mutansiga turishadi. Hozircha Hasan Husan Mutansiga yoyishmoqda. U endi pul yoyilib ketdi kalislarni. Xo'sh, endigi navbatda bizni arenamizga chiqqan Creeperjon. What the hell? Men qanday qilib jang qilaman? Yo'q. Xo'p, men arenaga tushdim. Так, xullas, qani bu братишка lar bilan so'rash kerak. Ну, mana otib ko'raylikchi. Итак, janob, sizni ismingiz nima? Qo'y bilan urushamizmi? Sen esa Chirtakoy bot, блядь. O'z братишка, sening isming nima? Meni ismim Hasan. Seniki Husan. Ha. Итак, yo'qsam do'stlar, biz bu barzanglarga hujum qilamiz. Qani bo'lmasam bu yoqqa kellaringcha so'z kechara. Qo'y yaramas. Sen Hasan, sen beliga ketmon bilan men oyog'imga Battar bo'l. Man iflos. Sen o'zi mazangni qochiraman. Qarab tur, ikkita o'qni yoymasam ko'tman demayman hazillashgandan. Ha, san kuchi yetmaydi. Qarab tur. Man iflos. Ha, bot salib ko'rsalar, o'y qishloqlar ko'rib qo'yinglar. Xo'sh, endigi navbatda Creeperjon mototsiklga qarshi urushadi. Nima? What the? Xullas, do'stlar, bizga hakam aytyapti, bu tuxumni qo'yib turib, biz jang ekanmiz. Bu mototsikl ekan. Так, yo'qsam tayyor, qani ketdik. Man iflos mototsikl. Chirtakboy. Ularning kachata qo'ygan qo'lish kerak. Bu chirtakboyni bir deganda yo'q qilaman-ku. Voy bot, sen hali bitta o'qi tekkani yo'q, qarab tur. Obbo, пулемёт ni ham o'qitga qoladimi? Tez qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Bu yoqqa kel, seni qo'limni yoyaman. What the hell? Oy, житель lar, meni bekitinglar, bekitinglar. Tez, tez. Menga qarab turgan ko'zlaringni o'laman bugun. Yaramazman senga. Man iflos пулемёт, man qovurg'a bashara. Ha, bot uni ham yeni esa bu yerdan chiqib olishimiz kerak. Итак, do'stlar, ko'rdingizmi, botlar men yutdim. Endigi navbatda Creeperjon житель ga urushadi. Va nahotki shu bunni uzaman Uyg'urga ya. Voy, tayyorlan bolaka, men seni hozir mazzani qochiraman. Bu yoqqa qanday qilib bu iflos sehaga uni otiga yaqinlashib, u otiga chiqdi baribir. Man iflosman. Yaramas, joyib tashlayman seni. Qani bu yoqqa kelchi avvalambor. Sen qilichda urish. Men qo'limni urishaman, hezalak. Voy, Qochish yaramas. kerak. Qo'limga darrov miltiq olib olding, qo'rqoq. Man senga Bu yoqqa kelgin, men seni sehrlanma taqiqlangan. Bo'qiye. Otam. U uchun qasos olaman. Bo'qiy so'z qilichiga aylantirib ko'tingga tiqaman. Voy, блядь. Men seni yo'q qilaman, короче. Короче, majala. Sen oldin kelguningcha men 2 soat televizor ko'rib bo'laman. Qani bu yoqqa kelchi barzangni. Yaramas, sen bu bilan nima demoqchisan? Sen hali pastdan kelyapsan, men tepadan beraman. Man iflos, man сука. Aha, bo'tlarni miltig'ini tashla jalla. Похуй emasmi senga? Tasha jalla. Seni o'zim qo'limga yuboraman bu joningni. Man iflos botni bolasi yetaman taqingan jalla. Ay, Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Qo'ling tegmadiki bot. Ha. Итак, bu botni ham mag'lub qildik do'stlar. Zo'r, zo'r, qishloqlar ko'rib qo'ylaring, botni bolalari yetimlar. Qo'y yashil bodring. Voy, kerak bo'lsa, endi sen o'z sovg'angni olishing mumkin. Yo'q, qani ketdik. Xo'sh, mana men sovg'amni oldim. Qani endi ko'raylik. What the hell? Bu nima bo'ldi? Puf, sassiq yangi o'lgan jetelnikiga o'xshaydi. Men shu iflos uchun shuncha kurashdim, lekin mayli, o'zlar. Ну, bu raqam men tushunaman. What the hell? Bu yerda judayam ko'p jetellar bor ekan. Bu yer faqat men bilan qo'shiq yetishmayapti. Так, bu yerga muzika qo'yishimiz kerak. Mana buni qo'yamiz. Yo'q, mana bu shuni qizilini qani bo'lmasam qo'yamiz. Jonkiston. Uf, buncha g'alati bu. No, no, no. Bu qo'shiq yemayapti borku. Mana disko olamiz. Hozir ko'rasan, men sizlarga zo'r qo'shiq topib beraman. Так, mana buni qo'yaylikchi. Mana yo'q, bu ham yemadi. G'alati. Так. Sen nima? Shuncha disk orasida bitta disk topilmasa ham, xo'sh, так, mana bu qora disk qo'yaylikchi yo'qsam, ну да. Ya'ni qora disk qo'yamiz. Bu mana bu haqiqiy o'ynashga mos bo'lgan zo'r bilan qo'shig'i. O'ynang haromilar, o'ynang, ey bolalari. Do'stlar, men sizlarga o'zimni ko'z boshligiga ko'rishim shart, qarang. Nima deb o'ylaysizlar? Mana bular. Kichkina bola va katta kiyim. Итак, do'stlar, mayli, sog'in kanal shu videoga like qo'ysanglar. Итак, yo'qsam ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'lamiz.